Har ikkita spirtli ichimlik ichuvchi odamdan bittasi jigar sirroziga uchraydi va bu o'lim bilan tugallanishi mumkin. Spirtli ichimlik tarkibidagi spirt qonga so'rilgandan keyin u birinchi navbatda jigar organizm orqali hazm qilinadi va filtrlanadi. Filtrlangandan keyin mana shu zararli mahsulot jigarni har bir hujayrasigacha kirib ketadida, hujayrani yemirib yuborishi mumkin. Jigar hujayrasi o'sha xavf ostida qolib, siqilib, xullas, og'riq yuzaga kelib, jigar kattalashib ketishi mumkin. И buni natijasida jigar filtrlashi pasayib ketadi, o't ishlab chiqarilishi pasayadi, oqsil ishlab chiqarilishi pasayadi, hammasi birin ketin izdan chiqishni boshlaydi. Chunki organizmning eng katta a'zosi, eng katta filtr a'zosi bu jigarda. Ya'ni jigar yaxshi ishlamasa, hamma отходный moddalar sizni qoningizda yurishi mumkin va oqibatida bu miya faoliyatiga, ko'rish o'tkirligiga, yurak qon tomir sistemasiga o'ziga xos zararlarni berib boshlaydi. Lekin shuncha tavsiyalarimizga qaramasdan ba'zi bir bemorlarimiz "Man kam ichaman, onda sonda ichamanku, manga unaqa ta'siri bo'lishi mumkin emas", deb o'ylashadi. Lekin har doim ham hammada bir xil emas. Ya'ni ma'lum bir miqdor yoki ko'p ichsangizgina shunaqa bo'ladigan joyi yo'q bu yoqda. Kam ichsangiz ham, agarda sizda moyillik, nasliy moyillik yoki o'zingizda shunchaki shu holatga nisbatan ta'sirchanlik yuqori bo'ladigan bo'lsa, sizda ham jigar sirrozi kuzatilishi mumkin. Ko'pchilik bu narsaga e'tibor bermaydi va yengil qaraydi. Masalan, klinikalarda, aynan shu gepatologiya bo'limlarida, davlat больница larida целое отделение, ya'ni butun boshli bir bo'lim aynan alkogol iste'moli oqibatida jigar sirroziga chalingan bemorlar bilan liq to'la. Ya'ni borsangiz, ularni kuzatsangiz, ular bilan suhbat olib borsangiz, deyarli hammasi afsusda. Siz ham afsuslanib qolmasligingiz uchun bu odatingizni vaqtida to'xtating va bu videoni ko'p ichadigan tanishlaringizga jo'natib qo'ying.